در واقع بگن کش بازارده اکولوژی و اطراف مخت مخافظه خلیج دولت کمیته س تمام نه ریتم یشترلک شکلی اوزبکستان 24 تلگرام نه تلگرام خادم لرگی کوزم استشته ویدیو کامера کوتاهیه сегодня здесь проводится рейд. Вот сейчас мы увидели Фарнеля. Рейд окончили. Komentariyalarda juda ko'pchilik yozganida tartibsizliklar haqida, qushlarni zavol topayotgani, modalar juda ko'pligi haqida. Mana qushlar yig'ishtirilyapti. Ekologiya xodimlari mana qushlarni olishyapti. Bir nechta qafasdagi qushlar olindi, valik masalan. Rahmat, o'zingizlar qalay? Yaxshiman. O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, xo'p, xo'p. Salomdi. Rahmat, sog' bo'ling. Shunda bu yoqqa o'tib olaylik. Yo'q, qushlar yig'ishtirildi ancha. Сотрудники экологии, защиты природы изымают птиц. Kimi 21 yil 9 yanvar kuni. Thank you.
Şimdi kat hüccet tüzülse gereği benimce bu kuşlaki. Demek ben bu haneye apkırlarken benimce. Benim bu hanede. Benimce ak tüzülse geri. Olin yapışla gel. Şunu bilmedi mi indi? Kırıp sorap koruyla. Anca. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi xodimlari tomonidan reyd o'tkazildi. O'zbekiston 24 telekanali jurnalistlari ham tashrif buyurishdi. Biror bir lavhaga joylansa kerak. Провели рейд сотрудники охраны природы и телеканал Узбекистан 24. Изъяли многих ловцов, продавцов разных певчих птиц. И, видимо, здесь будут составлять акт. Thank you.